Assalomu alaykum, Umida Anvarovna. Kirsam bo'ladimi? Endi ruxsat so'rab kirishingiz shart emas, Ahrorov. 9 yil kutdim shu kunni. Esingdan birinchi ko'rishganimiz. Да, burningiz oqib, yig'lab keluvdingiz. Bog'chaga kirmayman deb. O'shanda shundoq ko'targansan, yum ovozing deb oqib ketgansan. Odam zerikib ketdi-yu. Uboy o'ynaylik, романтичный mi? Polsha poytaxti. Bunaqa o'yin aytmovdim-ku man. Polsha poytaxti deyapman. Hop. Siz eslaysizmi? Tegingizni qo'llab qo'yaverardingiz, man almashtirib charchab ketardim. O'shandan keyin rosa kalta yerdim-da. Endi u payt yosh bola bo'lganman, контроль qilolmaganman-da. Tarix otasi Gerodot qachon tug'ilgan?